Assalomu alaykum aziz vatandoshlar. Bugun 3 may 2024 yil va navbatdagi reyslarimiz Toshkentdan Rossiyaga ketmoqda. Ekrandagi raqamlarga telefon qilib joy bera olasiz. Ismim Jobirman. Abu Saxiy qarshi stansiyasidan mana har kunlik reyslarimiz chiqib ketmoqda. Xudo xolasa kechki payt soat har kuni 8-6-8 yurib ketadi. Bemalol ekrandagi raqamlarga telefon qilib joy bera olamiz. Bizda juda katta-katta shaharlarga reyslarimiz bor. Shuning uchun Toshkentdan Rossiyaga deb mana aytyapmiz. Agar kimga qanaqa shaharlar kerak bo'lsa, ekrandagi raqamlarga telefon qilib joy bera olamiz inshaalloh. Mana. Yuklarni qo'yishib, odamlar sekin kelishyapti, xudo xohlasa. Mana ichki kiramizni ham olib o'tamiz. Bu shakarda.